Do'stlar, assalomu alaykum. Hurmatli baliq ovini kuzatuvchilari. Mana bugungi natijamiz bunaqa двойной. Qarmog'im sinib qolmasin dommi. 400 grammlik 100 grammlik marinkalardan Alloh nasib qilgan ekan. Yomon emas. O'y joning. Двойной berib taqillat. Maşallah. Natijamiz zo'r. Xudoga shukr, ko'nglim to'q. Kelinglar do'stlar. Bitta aparsh olasizlar bo'ldi. Xudo xolasa kelib sekin balig'i bosib mazza qilib ushlaydigan joy ekan. Ko'rsanglar. Bitta aparsh. Badayanki lekin yanada yaxshi tortyapti deb eshitdim do'stlar. Mana o'zim bugun tushib ko'rdim, ertalab 6 dan beri shu baliqdaman. Tak naryoqda setkada baliqlarim turibdi. Yomon emas, atak yaxshi joylar ekan, donkaga sekin mazza qilib tushadigan joy ekan lekin do'stlar. Kelinglar, kuzatib boringlar, xudo xolasa. Yana qo'yamiz. 400 grammda jigarlar. Mana bunaqasiga ham qo'lim yetmayapti. Hozir buni suvga solaylik. Yana sizlarga